Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam juma kuni asr namozidan keyin, ya'ni juma, bugun juma desak, misol asr namozi o'qigandan keyin mana bu salovati sharifa: Allohumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummiyil habibil aliyil qadril azimil jahi va ala alihi va sahbihi va sallimni 80 dona o'qisa, Alloh jalla va alo 80 yillik gunohlarni kechiradi degan ekan. O'zi odatda 7 ta o'qishlikka Jaloliddin Suyutiy hazratlari, "Ey, o'qimasanglar, bugun o'qimadim desangiz, 7 dona o'qib qo'ying" deganlar-da u kishi. 7 dona o'qib qo'ying, siz iymon bilan ketasiz, men kafilman deganlar. Siz 7 dona o'qib qo'ying, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qabrda sizni kutib oladi deganlar. Qabrda ikkita Munkar Nakir kirgan holatida ham Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yonlarida turar ekanlar. Unday zot yoningizda turgandan keyin Munkar Nakir farishta ham gapira olmaydi. Savol berishlikka hayo qiladi.